Mashinada quyoshsiz bulut ko'rsataman. Unaqasi bo'lmagan. Jinniliklarimizni ketma-ketidan boshlayapman. Xudo xohlasa, bir akamiz yashil Spark minaydi-da. Endi hozir akamiz Cobalt topdi, bizni oldimizga kelyapti mana. Taniganlar, akani taniganlar bemalol bizga murojaat qilaverasiz, komment yozaverasiz. Ha, taniyapti. Если ты Andijon, Paxtabod, yozaveringlar bemalol. Do'st akamiz, xudo xohlasa, mashinasini olib kelgan ekan, chiroyli ishlarni qilib beramiz hozir. Hozir mana biznes akamizni mashinasiga круговой шумка larni, круговой тонировка larni qilib beramizda, qilib bergandan keyin, akalar, hali yangiliklar oldinda, men sizlarga mashinada quyoshsiz bulut ko'rsataman. Unaqasi bo'lmagan. Bu odamlar bulut ushlaydi, boshqa bo'ladi-ku. Bizga obuna bo'lib qo'yib, komment yozib, bong'illatib turinglar, yurakchani bosib, men sizlarga haqiqatdan реальный bulutchalar ko'rsataman. Bu mashinalarda bo'lgan bulutchalar boshqa mashinalarda yo'q. Bular 1,5 mashinalarda bo'ladi, akalar.